Assalomu alaykum yana hammaga. Boshladik akalar. Bugun xudo xolasa 1-mart 2026-yil bo'ladi. Jizzax Osiyo Chorva bozoridan videoni ko'rasizlar xudo xolasa. Nasib bo'lsa, assalomu alaykum. Nasib bo'lsa xudo xolasa videolarni boshladik. Bugungi sana aytdik 1-mart 2026-yil bo'ladi akalar. Nasib bo'lsa boshladik videolarni. Gumbillatib like bo'lsanglar komment yozinglar. Voy, oldinlar akalar bitta videoni chiqarsak 1000 ta, 1200 tagacha odam like bosardi. Ko'rganlar. Bilmadim, sizlarga har safar like bosinglar, like bosinglar deb turmasam, manimcha like bosmay qo'ydilaring. Xo'p, поддержка qilib turinglar, sizlar поддержка qilsalaring, xudo xolasa biz boshlaymiz mana. Har doimgidek yana mol bozorida odam kam, qo'y bozorida lekin taki-tak odam ko'p nasib bo'lsa. Bugun qiladigan ishimiz yo'q. Bugun xudo xolasa hammasidan bafurja ko'rsatishga harakat qilamiz, akalar xudo xolasa. Ketdik, biz boshladik, sizlar поддержка ni bosib, like-ni bosib qo'yinglar. Ana janjal. Ertalabdan ketdik. Tomosha qilib o'tamiz hozir. Terma travertin xizmati bor, akalar kimga kerak bo'lsa hunar o'rgatib qo'yish xizmati bepul bo'ladi. Mana shunaqa sizga terma travertinlarni tavsiya qilishadi. 3D'si ham bor xudo xolasa. Ranglardan tanlov bor, bexijolat ranglardan tanlayverasizlar. Aka yaqinroq kelasiz. Xo'p, xohlasangiz mana bunaqa oq rangsiz, oq rangga devorga yopishtirib berish xizmati ham bo'laveradi, kelishilgan holatda bo'ladi bunisi. Mana bularni qarang. Devorga mahkam qilib yopishtirib qo'yasiz, orqaga kafelnikli. Oy, devoringiz borku, loy bo'lsa ham bemalol muammosi yo'q ushlab turadi. Endi mana bunisini qaranglar. Bu terma panel bo'ladi. Issiq sovuqqa chidamli bo'ladi, bexijolat заказ qilar ham bo'ladi. Narxlarni aytib o'tamiz. Narigisi 100 100 mingdan 180 minggacha bo'lgan bo'lsa, bularda akam bu tarafga kelasiz. Ranglardan bexijolat aytaverasizlar. Buni narxi 85 mingdan 120 minggacha bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha доставка lari bepul bo'ladi. Pastda telefon nomerlar qoldirganmiz, apaga aloqaga chiqarasizlar. Salomat bo'linglar. Xo'p, mana hamma o'rashib olgan. Hozir ko'ramiz nimani savdosi. Ko'rsatdingizmi buni? Yo'qda, endi o'tamanda. Arashami nima u? Ha, bir ko'ryapmiz. Qani, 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 qani. Oy, qani, qani bitta ko'rsatinglarchi, bitta ko'rsatinglarchi. Voy dod, mana sizga. Qo'chqormisan, qo'chqor bo'pti. Hamma shu yerda manimcha o'rab olishgan. Ha, manimcha nomer adingni mana shu yer bo'lsa kerak. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, akam. Yaxshimisiz? Bu nima порода bu akam? Afg'on. Afg'onmi? Yashang. Necha yosh bo'ldi bu tishi nima? Turkure. Turkure. Qancha so'rayapsiz, qancha qildi bozor? Siz deyapmiz 22 qilib. 30, bozor 22 qildi. Barakasini bersin. Masini akalar bo'yini qaranglar, bo'yi ham shu 1 metr, 1 metrdan. Ha, 1 metrdan. Endi aka odamlar shunchada buni videoga chiqmayapti-da lekin. Endi ko'tarib olsa arziydi. Kadrga sig'mayapti. Barakasini bersin. Ana. Nomerni ham qo'yib qo'y. Bo'ldi, bo'ldi akam, xudo xolasa. Qarang. Avvalasi shu yerda sotilib ketsin. Если чё ga nomer ayting, qiziqqanlar bo'lsa, ovoraman deganlar bo'lsa, 99 597 597 0506. Barakasini bersin akam. Yana bormi? Davomi bor. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa bir telefon qilsangiz o'tamiz aka unda. Salomat bo'ling. Mana sizga. Barakasini bersin. Uzr akalar, biz endi asta chiqib ketamiz. Xo'sh, ana sizga. Voy, birinchi videomizdan o'zi akalar shunaqa bo'lib ketgan bo'lsa, endi qolgani nima bo'ladi bilmadim. Endi bunda редко редко kelib qoladi baribir. Bozorda bir ko'rsatib qo'y umumiy. Mana. Assalomu alaykum, amaki yaxshimisiz? Ukajonim yaxshimisan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? O'zing ko'rib turasan videoda? Bitta bitta laykchani bosib qo'yasan. Assalomu alaykum. Ukajon yaxshimisan? Savollaring yaxshimi? Oldilar debdi-da. Ha, o'zingni ko'rda. Maktabda o'qi, xo'pmi? Charchamang. Qanday bo'lyapti? Charchamayapsizmi? Zerikmang. Rahmat amaki, o'zingiz tinchmisiz? Amaki, bir minut vaqtingizni olaman. O'zingizni ko'rsatmayman. Qanday bozor bugun? Bozorlar qimmat. Sal qimmat. Bolalarga qimmat. Biz olmoqchida. Ha, yo'q, shunday, shunday. Endi ana dala ochilgan deyishyapti, yoqqa bu yoqqa beraverganlar bor. Xudo xolasa boshlanadi. Ha, endi mollar chiqib ketdi-da ko'pi. Mollar lekin ancha. O't yaxshi kirib qoldi. Ha. Shuni ha. hisobiga. Barakasi. Lekin qizig'i o'tdan ko'ra, ana moldan ko'ra qo'y sal o'tni ko'proq yeydi, ana sal pastda ham yeyiladida. Lekin mol qimmatda, mol dalaga chiqib ketadi, hali qo'ylar uyda yuribdi ko'ptigi. Endi ana yomg'ir ulgurib bordi hali, odamlar shundan qo'rqyapti. Sovuq deganga odamlar ikkilanib turibdi. Ha, u mana qarang havoni. Havo sovuq. Barakasini bersin. Assalomu Sog' alaykum. bo'ling. Aka, nima qildingiz? Oldingiz, sotdingiz? Hammasini qilyapmiz. Qaysi birisidan? Narigisi ikkita. Olindimi? Olindi. Narxini aytib yuboring, iloji bo'lsa. Mana bu ikkalasi qo'chqorda akam olganlar. Ikkovi 11 million bo'ldi. 11 million. 200 kam 11 million. Qo'zi qo'chqorlar. Barakasini bersin. Mana tarozga 77 dan necha kilo chiqdi? 120 kilo akalar живой вес ga taroziga 77 ming so'mdan. Barakasini beraversin akam, tishi nima ekan buni? Buni bilmadik tishini. Barakasini bersin aka, rahmat. Bo'ldi, ketdik. Urib olganlar, oy, hali ham shu yerdagi odamlar mana. Ha, uni bunday bitta o'zini chiqarib qo'yib, syomka qilsangizda odam mazza qiladi. Assalom. Qo'ydim aka, o'shani odamlar o'rab olganini aytyapman-da, bunday o'zini qo'yib yuborib turib, syomka qilsangizda uni yurishlarini. Assalomu alaykum. Yo, yo aka, rahmat. Egasi kim aka, egasi? Assalomu alaykum. Sizdanmi aka? Qo'zi qo'chqarim bari? Qo'zi qo'chqorchami? Ikkita qo'ra bittami? Assalomu alaykum. Akam, jashamadingizmi? Nechi puldan aka? 48 dan qilyapti bir joyda. Bermaganingiz a? 48 dan bitta. Qo'zi qo'chqorlar. Bormi yana? Yana bormi? Bor shu. Mana shu. Ikkovda nechta общий? 45 ta. 45 ta. Barakasini bersin akam. Akani ham vaqtini olmaylik. 48 dan общий 45 ta dona bor. Mana. Bitta baraka bo'ldi, hozir bitta ham ko'rsatamiz. Iloji mana shu o'tib olishim kerak edi, shular yoniga. Mana bitta o'tsam. O'tsam mana bir urushadimi dedim, ochilmadi. Xo'sh, asta o'tib olaylik biz. Akajon, assalomu alaykum. Shunday kirsam maylimi? Bir mana shu turaylik, xalaqit qilamiz. Baraka bo'ldimi bular? Bo'ldi. Nechi puldan? Sir bo'lmasa. 46 dan. 46 dan 4 million 600 mingdan nechta bosh bor bu? 20 bosh. 20 bosh. 15'ini sotdi. 15'ini sotdi. 5'i qoldi. 5'i qoldi. Yashang, yashang, barakasini bersin. 4 million 500 mingdan shunaqa eshitdimmi? Adashmadimmi? Yo'q, 46. 46 dan 4 million 600 mingdan. Narigi qo'ralar 48 dan. Endi uni bilmadim. Ha, yo'q, yo'q. Sirg'ali 48 dan deyishdi. 45 ta dona bor ekan, 48 dan qilyapti debdi endi. Baraka bo'lmadi lekin. Savdo qilish yo'q. Barakasini beraversin. Ha, shunday bo'lsin. Assalomu alaykum. Aka, o'zlaringga mumkin emas. Agar qo'y mana shuni. Sizni birinchi video mana qo'lim. Ay, shoshmang. Mana bu qo'lga olaveraman men, mana. Behijolat akalar, ya qo'ying, qo'ying aka. Nima bo'lyapti savdo? Bilmayman. Qaysi birini savdo qilyapsizlar, o'zi bilmayman deysiz. Ha, angama qilib turibmiz 43,5 dan qilib. 43,5 dan bir joyda, ha? 43,5 dan bir joyda. Nechta bor aka? 15 ta bor. Qo'zilarning bari? Yana 100 ta bor. Qo'zimi? Ulardan kattaroq. Ana sizga. Ular nechi pul? Telefon qilsa gaplashamiz. Qayerda adres? Saraylikda. Saraylikda. Akalar, Saraylikdan, endi boshqa joydan ko'ra akalar, menimcha Jizzaxda, Samarqandda, Sirdaryoda Saraylikni hamma biladi aka. Men endi bilganim, endi qolganlar bilmadim. Boshqa joydan ko'radigan akalarim bo'ladigan bo'lsa, Saraylik akalarim bor Jizzaxda, ishoninglar, mana qo'yda deysizmi? Hamma joyini biladi. Misol uchun nima bo'lgan, nima qo'ygan, qanaqa bo'ladi, nima biladi. Boqishda ham hamma narsasini nomeradigan qilishadi. Endi boshqa joy akalarim ham bor. Men bu akalarni maqtash niyatida emasman. Shunchaki Saraylik mahallasini sizlarga tushuntirib ketdim. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib gaplashaverasizlar. Ayting, bormi? Xo'p, 88lik. Ye. Bormi o'zi? Nechta? 100 ta bor. Qanaqa kattaligi? Shirilarda katta. Shuni shirilar, bulardan kattaroq. Narx qancha ular? Tuxmaksini ayting uni. Tuxmaksini ayting. Buni suyutib aytaylik. Gaplashamizda. Ya, qarang-da, hozir nizashda aka, ya hozir sandan ko'rdim, nizashda bu aka unaqa ekan, bermadi deb ketganda muammo-da. Qarang, qarang, telefon qiladi, Telegramdan tashlab berasiz. Bo'laveradimi? Gaplashaverasiz bunaqaga? Bo'ladi. Ayting uni. 99 628 52 52 52. Telefon qilasizlar, ma'qul bo'lsa gaplashasizlar, ma'qul bo'lsa yo'q. Dastavkasini kelishilgan holatda qilib beriladi aka. Barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Charchamanglar aka. Xo'sh, qo'ralarni bir ko'rsatib ketaylik, keyin unisiga ham o'taveramiz, muammosi yo'q. Ona bo'ladi. Assalomu alaykum. Xo'jayin qayerda? Bu yerdami ekan xo'jayin? Xo'jayin, assalomu alaykum. Sog'lik, yaxshimi? Akam, assalomu alaykum. Bu sizdanmi? Egasi kim? Sizdanmi? Qalay bugun boshqacha. Dam oldim bugun, odamlar qadrimga yetsin. 40 ta ajratib qo'ydim, olib kelmadim. Yashang, yashang. Bir yeydi. Ha, yashang. Nima bo'lyapti akam bular? So'rayvering aka, hamma har xil so'rayvering. Akam, menga qo'ysangiz men 5 milliondan so'rayman. Men olarmonman emas, olarmonlar bor. 6,5 dan. Qarang, 6,5 dan bir joydan so'radingiz. Tanlab olsa Tishi nima? Tishi. Soqdan tortib panjagacha. Soqdan tortib panjagacha. Assalomu alaykum amakijon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bolalari nima, 50-50 mi? Erkak ko'proq. Erkak ko'proq. 4 to'rg'achisi. 4 to'rg'ochi, qolgani erkak. Yashang. Ular tishi nima dedingiz? Chori panja dedingizmi? 2 tishdan 6 tishdan tishgacha. 6 tishgacha. Adres qayerda? Jizzax Bobur. Jizzax Bobur. Bormi, davomi yo'qmi? Bor. Bor. Qarang, tirikchiligimizniki dehqonchilik. Dehqonchilik. Qayerda? Bir xil. Qayerda yuradi bular? Adirda yuradi. Adirda sherda, Sayxan Sayxanzorda. M39 betonka borku, bilmaganlar. Sayxan City yangi qurilgan, qator pervaldagi choyxonalar. Siz Samarqanddan bo'lsangiz, Sirdaryodan bo'lsangiz yoki vodiydan bo'ladigan bo'lsangiz, akalar M39 betonka bor, Jizzax pervali bor, ana shu pervalda yuradigan qo'ylar bo'ladi mana shular. Qiziqqanlar aka nomerini qoldiramiz, esiz joy gaplashib olasizlar. Ayting. 93lik. 93 821 821 02 62. 02 62. 6 million Bir joyga 6,5 dan. Bir joyga 6,5 dan. Tanlab bo'lsa 7 million. Ha, endi kelishasizda yig'in Ha, aka. shunday, shunday. Barakasini bersin akam, kelishasizlar. Akalar 8 million qo'ysak ham, 10 million qo'ysak ham pulni kelishaverasizlar. Eg'i bo'laveradi. Egasi kim? Gaplashaverasanmi, ukajonim? Narxini aytaverasanmi? Nima bo'lyapti? Onalar tishi nima? Onalar chori, ikkinchi Chori. bolasi. Ikkinchi bolasi. Hamma Aha. oltitasini ikkinchi bolasi, ikkitasi qari. Ikkitasi qari. Bolalari nima? Bolalar uchtasi erkak, uchtasi urg'ochi. Uchta erkak, uchta urg'ochi. Tug'maganlari bormi ichida yo'qmi? Tug'maganlar ikkita shu qari. Ikkita qari tug'magan ha hali. Bo'ldi, bo'ldi. Kim bilan gaplashay? Qaysi akam bilan gaplashay? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka, assalomu alaykum. Hola, yaxshi. Nechi pul qildi buni? Bozor qilganini ayting. 77 qiladi. Bermayapsiz. Oltita bola olindi. Ha. Qarilarda ikkita qari. Bittasini so'radi, 4 million so'radi. Ha. Ona bolalar 7 million 700 ming so'radi. Bermadingiz. Bo'ldi, barakasini bersin. 7 million 700 mingdan akalar ona bola yo'q. Onalarda ikkinchi. Xo'p, rahmat. Onalar ikkinchi tug'ishi. Assalomu alaykum. Sog'lar yaxshi, charchamadingizmi? Egalari kim ekan? Egalari assalomu alaykum. Qo'zilash boshlandimi akam? Charchamadingizmi? Savollaringiz yaxshimi? Rahmat akam. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Rahmat aka, rahmat aka. Videoni ko'rasizmi? Nima xato bor? Qarang, ya xato bor. Men chunki ko'pini bilmayman-da. Qarang, demoqchi bo'lganim siz xatosini aytsangiz, uka, mana yerda mana bunaqa mana bunaqa xato qilyapsangiz, men o'sha xatomga qarab ish qilaman-da. Kechagi safargisda Ha, endi qarindoshga xizmat qilsak bo'lmaydi, akajonim, uyat bo'lib ketadi, uyat bo'lib ketadi. Qarindosh qarindosh kerak aka, ko'p odam gapirdi. Ko'p odam gapirdi. Yaxshi video bo'lmabdi. Endi qarindosh ham kerak akajonim, qarindosh. Qarindoshsiz bo'lmaydi, ha. Endi ana bitta qo'pol qilib aytaman. Mana ko'rayotganlar aka, erta mabodo Xudo ko'rsatmasin, qachondir o'lamiz hammamiz. O'lsam, birinchi bo'lib qarindoshlarim keladi-da. Men ko'milib bo'lganimdan keyin hamma eshitadi, nima video chiqmay tinchlikmikan deb keyin qidirishaman. Men xafa bo'lishim emas, haqiqat bu, haqiqat. Boringizga shukur. Rahmat aka, salomat bo'ling. Qayerdansiz o'zingiz? Men o'zim Buxorodanman. Buxorodan keldingizmi? Yo'q, Sirdaryoda. Ha, shu yerda xizmat shu yerda. Bir yildan yo'q, Sirdaryoda bir yildan buyon niyat qilib kelyapman. Endi haftalardan keyin nasib bo'lsa 25 ta olmoqchiman. Ha, bo'ladi. Sal shoshmagan, sal shoshmaganingiz ma'qul. Hali yana ko'payib ketadi aka. Endi lekin ko'payib ketsa narx qanaqa bo'lishini hech kim bilmaydi aka. Unisi ham bor. Bahor yaxshi kelsa ko'tarilib ketadi aka. O'sha aka, barakasini bersin. Endi ertandan yomg'ir bor debdi. Qaranglar, bunda bo'ldi, gapdan chetlashmaymiz, mana unga mavzuga qaytamiz. 40 ta soni. 40 ta, yarim erkak, yarim urg'och. Aha, yashang, bitta haydaymi uni? Ko'rsataymi uni yaxshilab aka? Borni chiqarasiz. Nima deymiz narxini? Narxini 3,5 demak 32 dan. Nechta urg'ochi, nechta erkak? Urg'ochisi erkakdan sal ko'proq. Urg'ochisi erkakdan ko'p. Bo'lsa 18 tama shunday. Ha, ha. Bir 55% ga 45% deymiz akanda, foiz tashlasanglar. Yana ham ko'rib olasizlar kelib. 32 dan. 32 dan bir joyda. 32 dan bir joyda akalar. Katta, kichkina, quyuq, suyuq ichida. Qancha so'radi? 28 dan so'rashdimi bozor? 27 dan qildi bozor. Bermadingiz. Ana, bir xillaga sal qimmatroq so'rab qo'ysam, ha, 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 shunaqa qildi, shunaqa qildi deyishardi. Akam lekin bilmadim endi 27 dan qildi deb so'rashdi. Balkim undan ham kamroq so'rashgandir. Telefon qilib yaqin gaplashasiz. Bormi davomi? Bor. Kelishtiramiz yaqin, xudo xolasa. Dastlabkasi gaplashinglar. Adres qayerda? Sayxan. Xorason. Xo'p, bu ham akalar Jizzax betonka M39 betonkada Perivalda chiqqanlar endi akalar chap qo'l o'ng qo'l tog'da yuradigan bilan qo'ylar. Ayting nomer. 97 97 439 439 93 93 00. Mirjalol. Mirjalol aka. Любой время telefon qilishaveradi, tusholmasa SMS, SMS, Telegramda yozsa bo'ladi. Salomat bo'ling akam, o'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat. Anavi, rahmat. Bizdan chiqishsa bizga berayotganingizni egasiga berasiz, maylimi? Rozimisiz? Salomat bo'ling. Akalar, bizdan chiqyapsizlarmi? Bizdan ko'rib, videoni ko'rib boryapsizlarmi? Любой qiziq emas, kim bo'lishidan qat'iy nimani ko'rsak ham. Ozoddan ko'rdim, Ozodga chiqarib bergan haqqini menga berasan, bemalol talab qilaveringlar. Agar uyalayotgan bo'lsanglar, telefon qilinglar, men o'zim so'rab sizlarga olib beraman. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Akalar, kimdan bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima bu akam, qo'chqorchalarmi? Yashang, hali qo'zi hammasi. Nechta bor? 10 ta. Nech puldan qildi bermadingiz? 4 milliondan yo'q. Anavi bermaganingizga bering deb so'rasa ham o'ylab ko'rasiz. Unga iloji yo'qmi? Unga iloji yo'q. Mana sizga bermaganingga ber deb so'rasa ham foydasi yo'q akalar. 4 milliondan yo'q. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. Ona bolalarni ko'rsatdik. Mana bu ona bolalarni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum aka. Nechtasi sangimas aka? Bitta ona bola. Nech pulga akam? 5 million 800 qildik. 5 million 800 qildingiz. Bolasi qo'chqorcha. Urg'och. Urg'ochi, yashang. Qolganlari nima bo'libdi akam? Bir joyda so'rashdimi? 58 dan bari bir joyda, bitta yakka uyam Bitta ichida. yakka uyam ichida, qarang. Tishlarimi bular? Panjiga chiqqan. Panjiga chiqdi. 5 tuqqan qo'y. 5 tuqqan qo'ylar. Bolalari erkak urg'och aralash ham baribir. Bolalari erkak urg'och aralash. 5 million 800 mingdan. Shunaqa aka, adashmadimmi? 5 million 800 midi? Barakasini bersin. Rahmat. Ana ona bolalar yana. Egasi kim ekan? Egasi. Ana akam? Akam egasi? Ona bolalar. Qo'ymaydi, molni ham. Hech tomonni qo'ymaydi Alim aka. Assalomu alaykum. Assalomu Akam, alaykum. bardamisiz? Sog'lig'ingiz yaxshi? Mana bolalar. Tishlardimi ular? Yosh qani. Panja qo'ylar, yashang. Bolalari nima? Erkak urg'ochi? Bitta urg'och qolgan edi. Bir urg'ochi, qolgani erkak. Nech puldan qildi? Bir joyda bermaganingiz. Hozir keldik, bitta sotdik 7 ga, bitta sotdik 5,5 ga. Bitta sotdi 7 ga, bitta sotdi 5,5. Qolganlar so'ramadim. Hali savdo chiqyapti. Hali savdosi chiqmadi. Barakasini bersin aka. Hali savdo chiqmadi. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Bujon, yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshi? Ichkari kimdan akalar? Sizdanmi? Assalomu. Assalomu alaykum. Aka, xalaqit qilmaymanmi? Bemalolmi? So'raymi? Yashang, yashang. Nima bular? Qo'chqorchalarmi? Sog'liq. Sog'liqlar. Yashang. Qochgan hammasi? Qochgan. Tug'adimi? Qachonga xudo xolasa? Bular sotildi aka. Sotildimi? Qanchadan oldingiz, qanchadan sotdingiz? Yo'q, bu yoqlarga sotdik. Qanchaga? Tirishlik emas, ana dehqonchilikda 3 million 900 dan berdik. 3 million 900 mingdan hozir hammasi sotildi shunda? Bir oy nari berdi tug'adiganlari bor ichida. Ha, bir oy nari beri tug'adiganlari bor ichida. Nechinchi tug'ishi? Birinchi tug'ishi bo'ladimi hammasiniki? Birinchi tug'ish aka. 3 million 900 dan. Barakasini bersin mana. 3 million 900 mingdan akalar. Ko'rib olaveringlar. Jizzaxda qimmatmi, arzonmi kommentga yozib ketinglar. Barakasini bersin aka. Salomat bo'linglar, rahmat. Bu sotilganlari bu. Nima bo'ldi ukajonim? Va alaykum assalom. Nech pul? Sotildimi, olindimi? Sotilyapti. Nech pul ona bola? 7,5 8. So'ra, anaqa. Xo'p, 7,5 8 bo'ladi, u so'rab turdi. Bozor nech pul qildi? Bozormi? 7 qilib. 7 dan so'radim. Qaysi birini? Kattasinimi? Buni-chi, kichkinani. Buni 6,5. Buni 6,5 kichkinani. Bolalar qo'chqorchami? Bolalarmi? Ha. Bittasi qo'chqorcha. Bittasi urg'ochi, bittasi qiz. Rahmat. 39. Assalomu alaykum. Ozodga Qanchadan olindi aka? Charchamay solgan. 39. 39 dan. Bular sog'liqlar, ha? Sog'liq, Qachon yakka. tug'adi xudo xolasa? Endi noma'lum unisi. Shunday Ha, unisi noma'lum. Ha, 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 ha. Bo'ldi, bo'ldi. Bola tashlagan bo'lishi mumkin, ha? Ha, unisi ham mumkin. 39 dan. Tishi nima dedingiz? Chori tusoq. Chori tusoq. Barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Aka, ona bolani so'radimmi? So'radi. Nechi pul qildi? 78 dan so'radi. 78 dan. Onasini tishi nima? Chori qo'ylar. Bolalari yakka-yakka, ha? Bolalari yakka-yakka. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. Chiqma, Sarvar. Ichkari kimdan akam? Bilmayman. Ichkari kimdan akalar? Ichkaridan xabarlari yo'q. Mana bu yerda ko'rsatamiz akalar. Ona bolalar, bolalari ham katta-kattagina. Aka, ona bola nechi pul? Assalomu alaykum. 8 dan kami bor. 8 dan kami bor. Bozor qilganini ayting endi. Har xil 7, 7,5 gacha. 7, 7,5 gacha. Onalar tishi nima? 2 3 tuqqan qo'ylar. 2 3 tuqqan. Qo'zilari 50 50 ham baribir. 3 ta erkak, 2 ta urg'ochi. 3 ta erkak, 2 ta urg'ochi. 7 dan ham so'radi, 7 yu 7,5 gacha so'rashibdi. Barakasini bersin, lekin sal qimmatroq. Bilmadim endi. Bolalar lekin katta-kattagina ekan akalar. Mayli, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Maylimi kirsam ichkariga? Assalomu alaykum. Egasi kim, egasi? Sizmi? Yashang. Nechta bor ekan? 7 ta soni, 7 ta soniga. Yashang. 5 ta erkak bolalari, 5 ta erkak bolalari. 5 million 300 dan bermayapmiz. 5 million 300 dan yo'q. Qancha qo'ylar? Qancha qo'ylar? Bolalari nima? Urg'ochi erkak. 5 tasi erkak, 5 tasi erkak, 2 ta urg'ochi. Ha. Bitta ko'rsating. Bular qachon tug'ildi? 2 kun, 3 kun bo'lib qoldimi? Hafta. 3 hafta bo'lib qoldi dedi. 4 kun, 3 kun. Ona bolalar. 5 million 800 dan yo'q. 5 million 300 dan Ha, bermayapmiz. voy voy, uzr, ha, adashib ketdim. 5 million 300 dan yo'q. Ozroq borda. Ozroq bor deb turibmiz. Ha, bozor bugun lekin qo'y ko'p. Barakasini bersin. Savdosi chiqib qoladi. Bar Shunday, shunday. hammasini taqdiri bor. Charchamang, o'zingiz ehtiyot qiling, rahmat. Mana shu yerga o'tib ketaman unda. Egalari kim ekan? Assalomu alaykum. Video ko'rsam maylimi? Yaxshimisizlar? Kim bilan gaplashamiz? Jizzax chorva. Assalomu alaykum Zoir aka. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bardamisiz? Video ko'raveraymi? Sizdanmi? Ha, yo'q dedingiz-da. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sotildimi? Nima bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Yo'q, yo'q, bo'ldi aka. Olindimi, nima bo'ldi? Egasi kim Zoir aka? Sizdanmi? Ha, yadik. Nechi pul nima? Narxi nima? 4 million 750 dan bo'ldi. Olindi, ha? Olindi. 4 million 750 mingdan akalar olingani bu. Bular sovliqlar bari qo'chqorcha. Qo'chqor bor. Qo'chqorcha bor. Ana sizga 4 million 750 mingdan akalar qo'chqorlar. Barak barak barakasini bersin, barakasini bersin. Har bozor ko'rib o'tiraman-da nima Ha, rahmat aka, rahmat. Nima xato bor videoda? Ha? Videoda nima xato bor? Xatolar yo'q. Ya'ni xato bo'lsa nimadir xatosini aytsangiz, biz o'shanga qarab to'g'rilashga harakat qilamizda. Har bozor ko'rib o'tiraman. Rahmat, rahmat. 120 ta qo'chqor bor. Rahmat, barakasini sotamizmi? Ha, qurbonlikqa boqyapti. Voy, Bizni bir olib boraman. Qayerdansiz? Qaliyadan. Qaliyadan, qayerdan? Tepan Ko'chganmiz anavi Rabbomlar orqasiga. Mikrorayonga Chukiga. Ha, bo'ldi, Do'stlik mahallaga. Ha. O'sha Yo'q, o'sha o'sha Bunyodkor mahallasi. Ha, o'sha katta bo'lgan, ha, Do'stlik bu tarafi, Fok taraf Do'stlik, u taraf Ha, shunday. Bunyodkor. Bo'ldi. Salomat bo'ling, xudo xohlasa amakijon. Xudo xohlasa keyin Qurbon qo'l qilganman. Ha, qurbonlikdan bir 10 kun nari bersangiz, o'shangacha xudo xohlasa urur bo'ladi. Salomat bo'ling, o'zingiz ehtiyot qiling. Ha, Rahmat. sog' bo'ling. Zoir amaki yaxshimisiz o'zingiz? Bardammisiz? Zerikmayapsizmi? Rahmat. Tinch. Bozor qanday? Yo'q, otga o'tilmadim. Otga o'tilmay qoldim. Uni oldik. Ha, ha, barakasini bersin. Zo'r bo'pti, zo'r bo'pti. Charchamang, o'zingiz ehtiyot qiling. Sog' bo'ling. Bo'pti, mana. Amaki, xo'p, sog' bo'ling, rahmat. Voy, bular nima bular? Ona bolami bular? Assalomu alaykum. Ko'rmanglar aka, yaxshimisizlar? Hammasi qo'chqormi? Bittasi sovliq. Bittasi sovliq. Nechi pul bir joyda? 11 million 300. Uchovi bir joyda. 11 million 300. Olindimi yo indimi? Oldi, oldi. Sotildi 11 million 300 mingga akalar mana. Ikkita qo'chqor, bitta urg'ochi. Rahmat. Assalomu alaykum, hormanglar. Aka, qo'zilarning bari? Erkak urg'ochi amaki nima ekan? Qancha qildingiz? Sen blogermisan? Amakim menga qarab kuldilar, men amakimga qarab kuldim. Amakim aralashmadi, xo'p dedim men ichimda. Qanchadan qildi? Amak qanchadan so'radingiz? 4 milliondan deyapsiz. 4 milliondan so'rayapsiz. Bozor nechi pul qildi? Bozor qilyapti. Mana amakim 3,5 beraman deyapti. 3,5 dan har birigami? Qo'chqorchadan bitta kattaga-da, ha. O'pish qancha so'radi aka? Bir joyda. So'raman. Barakasini bersin. Amaki, salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p, mayli. Amakim menga qaradilar, men amakimga qaradim. Amakim aralashma degandek qildi. Aka qaysi baraka bo'ldi? Baraka bo'ldimi? Yo'q. Salomat bo'ling, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Mana yerni qilib ko'rsangiz, mana yerni qilib ko'rsangiz aytadi, qidir-bidir bular. Keyin mana yerdan bunday chiqib, mana yerda, mana yerda zazorchasi bo'ladi, mana bitta bunday o'tgan joy bo'ladi, mana qog'ozcha. Narsa ne ko'rsangiz ko'rinadi. Assalomu alaykum, amaki yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nechta ona bolalar? Yo'q, u ikki qo'chqor. Ha. Ona bola bitta. Bitta ona bola. Bu ikkita qo'chqor. Nechi pul nechi pul qildi? So'radimi? Qo'chqor 41 dan qildi. Qo'chqorda 41 dan qildi. Bermadingiz. Yashang, tishi nima bulardi? Bittasi qo'zimi? Eshakmi? Ha. Ona bolachi. Hisob nechi pul qildi uni? Uni oldik endi. Qanchaga? 5,5. 5,5 ga. Ikkita qo'chqor sotib bitta qurbonga buni olibsiz-da. Ay, tamakijonim, o'zingiz ehtiyot qiling. Salomat bo'ling, rahmat. Ana sizga. Ona bola nechi pul qilibdi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar aka? Nechi pul so'rashdi? Bermaganingizni ayting, men aka qarang. Video ko'raman men. 6,5 dan deyapmiz, ina bo'ldi. Ha, ina bolalar. Bolalari nima ekan? Bir erkak, bir urg'ochi. Barakasini bersin aka. 6,5 dan. Assalomu alaykum, hormanglar akalar. Nima bo'lyapti narx navosi? Bilsak bo'ladimi? 5,5 dan bozor so'ragan, ha? Bolalari nima? Ikkita urg'ochi, Ikkita urg'ochi, ikkita qo'chqorchi. Onalar tishichi? Panja qo'ylar. Barakasini bersin, barakasini. Yo'q, yo'q aka, uzr. Egalariga mumkin emas. Assalomu alaykum. Bular nima? Urg'ochilarmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz, sog'liqlar. Voy, yashang. Nima qildi? Nechi pul so'radi buni? Bermaganingizni ayting bizga. Biz bermaganingizni so'ragan kelamiz har doim. Ikkovini 13 qilyapti. Ikkovini 13. 6 million 500 mingdan. Ana sizga. Tishini nima dedingiz? Panji chori qo'ylar. Barakasini bersin. Yaqinda tug'ib qolsa kerak, ha? Bo'ldi. Rahmat, salomat bo'ling. Aka so'rashdim aka. Assalomu alaykum. So'rashdim aka. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Bozor o'zi soat 10 bo'lyapti, hali so'ramadimi? Bu yoqqa turing, nega turing? Akalar soat 7 8 bo'lyapti soat. Prosta hazillashib aytdim. Qancha qildi? Bular nima? 3,5 dan qarab to'qli. To'qlilarmi? 3,5 dan to'qlilar. 3,5 dan to'qlilar. Barakasini bersin, bermadingiz. Yo'q. Donaga nechta bu? 4 dan, 5 dan. 5 ta donaga. Barakasini bersin, o'zingiz ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Charchamang. Rahmat, rahmat. Nima Norbek? Ha, ha, xuddi shunday, xuddi shunday. Aka nima so'rashdi? 5,5 dan. Ona bola. Ona bola. Bolalari nima? Erkak. Qo'chqorcha. Yashang. Onalar chischi? Panji. Panji qo'ylar. Chorisi ham bor, panjisi ham bor. Barakasini bersin. Rahmat, salomat bo'ling. To'qlimi bular? Assalomu alaykum, hormanglar. To'qlimi? Ha, to'q. Nech puldan qildi aka? Bozor har xil so'raydi. Bermaganingizni ayta qoling. Bermaganimiz 37 dan so'rayapti. 37 dan bir joyda. 37 dan bir joyda. Boyaganga qaraganda bu lekin nisbatan yaxshiroq. Barakasini beraversin. Aka rahmat. Qo'zilar kimdan aka, sizdanmi? Assalomu alaykum. Video ko'rsam maylimi? Charchamadingizmi? Nima bular? Qo'chqorchami bari? Bari qo'chqorchalar. Nech puldan bir joyda bermaganingiz? Bermaganingiz ayting faqat. 38 dan yo'q. 38 dan yo'q. Mana. Akalar kommentga fikrlar yozib, layklarni gumburlatyapsizlarmi? Gumburlatsaring qolgani bo'ladi, xudo xolasa. Qo'chqorchalarmi bular? Assalomu alaykum. Nech pul bermaganlaring? Buni 4,5 qildi. Qolganlar 42 danmi? Ha. Xo'p, to'rttasi 42 dan, mana u 45 ga yo'q. Barakasini bersin. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum sizdan. Mana. Ukajon so'rashdimi? 11 million 800. 11 million 800 yo'q berilmagan ha. 11 million 800 ga ikkita qo'chqorimiz. Qo'chqordan ham 4 ta 5 ta ko'rsatib ketaylik, keyin qolganini o'taveramiz. Ana yerda bitta akamiz bor. Dallol. Qani, davushini hozir eshitdim. Ha, mana yonimizda ekan. Nech pul qilish akam? Qancha? Qancha? 4 million 400 dan, ha? Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Jonim bo'lsin, tinchmi? Sog'lik yaxshimi? Ro'zalar bilan tinchmisiz? Bozor qanday bugun? Yaxshi bozor. Sal qimmatladi deydi bir xil. Yo'q, yo'q, svobod. Aha, olsa ham bo'ladi, sotsa ham bo'ladi. Ha. Bekobodga 15 ta olib berdim. Kattani ko'rdingizmi? Ko'rdim, mahallani. Ha. 20 ga ketdi-ku. Bekobodga qanchaga? 20 ga sotdilarmi? 20 ga sotdik. Voy voy voy, boya 30 deb turuvlar-da. Barakasini bersin. Toza-da. Ha, yashang akam, barakasini bersin. Toza. O'zingiz ehtiyot qiling. Men bugun kecha bozor ko'rinmadingiz? Sani ko'rmadim-ku men. Men lekin sizni qidirdim aka. Namangan bolalarini ano qildim-da. Ha, bo'ldi aka. O'zingiz ehtiyot qiling, salomat bo'ling. Mayli. Xo'p. Egasi kim ekan akalar, egasi? Amak sizdanmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum boy aka. Yaxshimisiz? Nechta qo'yingiz bor? Assalomu alaykum. 11 ta qo'chqor aka. 8 tasini 4 million 43 dan qilyapti. Ha, 4 milliondan hisoblasak ham 13 ta bo'lsa, ha, siz ana hozir odamlar birovni pulini hisoblashga yaxshi-ku hamma. Shunday. Yo'q, 43 dan so'rayapti-da. Bo'ldi, yashang. 43 dan bir joyda. Qo'zilma hali? 8 tasini so'rayapti. 8 tasinimi? Ha, qo'chqorchalar ham bari. Qo'chqorchalar. Barakasini bersin, barakasini bersin. Qayer? Ravat. Ravat metan zapravka. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. Bormi yana? Sotamizmi? Qarang, qarang, dehqonchilikmi? Dehqonchilik aka. Endi anavi to'g'risi olib sotar akalarni ham qo'yaman, chunki olib sotar akalardan ham baribir dehqon 100%. Demoqchi bo'lganim aka, baribir hammadan zabon borda, savdo qilsa bo'ladi, olib sotardan ham, dehqondan ham. Dehqonchilikligi aniq. Dehqonchilik qo'ramizda. Qildimi? Olib ketdimi, olib ketmadimi? Qarang, bir gap. Akalar, ko'rayotganlar 200 ta qo'ylari bor ekan. Xohlovchilar bo'lsa video qo'yaman. Savdosi noldan bo'ladi. Mana bozorda shuncha qildim, bermadim desa, ana qo'llarni ushlaysiz-da, aka bekor aytibsiz, ana Inom aka haydayotganda boshni qotirmang deb savdoni qilasizlar. Behijolat. Albatta shunday. Dastavkasini gaplashamizmi? Qarang, bunday qilaylik. Dastavkamiz yo'qroq. Dastavka yo'q. Unda bunday qilaylik, hech bo'lmasa Jizzaxdan-ku biz. Ana u aka bir xil vodiyli akam aytdi, ukajon, men vodiyga mashina topolmay qoldim Jizzaxdan dedi. Arzonroqqa mashina topib berasizlar hech bo'lmasa. Bo'ladimi shunaqa qilsa? Bo'ladi. Bo'ldi, shaf. Ha, bo'ldi. Unda dastavkasini ham qilib berasizda, boy aka. Endi dastavkasini o'zi kelisha oladi. Yo'q, unaqa qilmaydi. Bir dunyo olgandan keyin aka kelishamiz. Kelishamiz. Ayting nomer. 97lik. 97 325 325 90 90 90 90. Qarang. Bilaman, o'rtadagi odamga nimadir chiqarasiz har doim. Albatta. Har doim bo'ladi. Albatta, xayr bo'ladi. Manga chiqaradiganingizni oladigan odamga berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. So'rasa so'ramasa ukajon mana o'sha Ozod haqqi edi. Mana senga deb qaytarib berasiz. Kanalingizdan kelsa bo'ldi. Ozoddan ko'rdim deb kelishadi xudo xolasa. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Guvoh bo'lib tursakchi. Bo'ladi. Mana hozir Ozoddan ko'rib keldim deng, sразу xayr ham aka. Barakasi bersin. Charchamanglar, charchamanglar. Xo'p, akalar, ko'ringlar, boya gap, mendan ko'rdilaringmi, bizdan kelib ko'rib olyapsizlarmi? Ozoddan ko'rdim deb behijolat kelaveringlar. Muammosi yo'q. Agar mabodo agar ya unday bunday deyotgan bo'lsa, menga telefon qiling, men o'zim aytaman, akajon deyman, unaqa qilmang deyman. Keyingi bozor kelganda behijolat men aytaveraman, hech kimdan misol uchun qarz joyim yo'q, u yerga joyim yo'q akalar. Eg'ini bosaverasizlar xudo xolasa. Assalomu alaykum. Amaki yaxshimisiz? Nechta bor bu yerda amaki? 20 bitta edi, 10 ta qoldi. Voy, voy, sotdingizmi shunchasini? Mana 20 bitta edi, 10 ta qolibdi. Yashang, qo'chqorchalar, qo'zilar hammasi. 4 million 300, 4 million 100 dan sotdim. Aha. 42 dan deyapman, kami bor. Kami bor. 4 million 200 dan kami bor. Ha, 4 million 200 mingdan kam bor. Barakasini bersin amaki, charchamang. Xo'p, maktabdasi baraka bo'ldi-yu, ketib qoldi akalar, bilmay qoldik. Ozroqgina ovora bo'lib qoldik boshqalarga mana. Hali ketmasidan gaplashamiz. Aka qanchadan baraka bo'ldi bu? 5 dan. Barakasini bersin amakijon. 5 milliondan mana qo'chqorlarimiz. Tishi nima bulardi? Bittasi tishimizga qolgani. Qo'zi. Voh, barakasini bersin ana. Barakasi. Aka necha pul so'radi Jamshidjon? Assalomu alaykum. Ana, ana. O'zini ko'rsatmay. Tanishim. Nega nalog deb olasizlar, qo'yinglar. Sog'lik yaxshimi? Videolar yaxshimi? Rahmat. Nima bo'lyapti? 11 million 200 so'rayapti. 11 million 200. Yo'q. 11 million 200 mingga yo'q. Oxunni ko'rdim boya, oxun ham sinib tashlayman bugun. Chetda edi, mol bozorda yurdi. Tinchmisizlar axir? Zerikmaysan, ish bo'lyaptim. Zerikmanglar, salom alaykum. Ana formada shunday ko'chada ko'rsam taniyman-da. Formasidan tanidim. Charchamanglar, Jamshid, xo'p. Mana ishlashib yurgan odam-da endi. Savdoni boshladilar ekan. Berasizmi taroziga? Taroziga nima dedingiz? Ha, oladi. Mobilograflarmi? Berasizmi? Yo'q. Nechtasi? Murod aka nechta? Amaki nechtasi? 4ta. Nech puldan? 12,5 gacha qilyapti. Bu yoq 12,5 mi? 12,5 gacha. 17. 17 qildi, 17,5 ham qilyapti. 17ga. Mana 4 ta qo'chqor bir joyda. Bolani qarang, voy voy voy. Qo'chqor bir joyda. Oltir kaptarga qilib yeyisha. Barakasini bersin, barakasini bersin. Vodiydan sizlar adashmasam. Qo'qon, Yaypandan kelishgan akalarim. Akalar, assalomu alaykum. Bitta ko'rishib qo'yasizlar bilan ham. Qanday bozor? Bozor qimillab ketyapti. Sal qimillabdi. Endi ko'k ham chiqib qoldi-da. Dalaga berishyapti-da, ko'k o'shani hisobiga menimcha. Endi shuncha payt menimcha bizdan ko'rib keldingiz. Chetda o'zi savdo. Savdo chetda. Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Mana shu Murodjon savdo, menga baqirib savdo qiladi. Aka, va'da arzon aka. Nechi pul aka? Bering 72 dona. Ismingiz nima aka? 4,5 emas, 4 million 400 beraman. Ismingiz nima? Menga Nima deysiz mana? Bildingizmi, tanidingizmi? Arzon. Aka, pashta puli bilan 400 ming. Sher aka. Nima dedingiz? Voy Sher aka. Ismingizga mos bo'ling, bering shuni. Bo'ldi, beraman. Nechi pul qildingiz? 42 dan qildik. 72 dan. Ya, yo'qduralada, beringni. 3dan dishyapti. Voy, yaypanladi, voy. Voy, mehmonlarni siylang endi. Aka, qarang. Har doim 400 mingdan aytyapman qo'chqorlarni. 4 million 400 ming. 72 dan taroz urishyaptimi? 6 ta qo'chqor bir joyda qarangda, qo'ygan qarang. 72 ga. Jivoyga so'rayapti. Jivoygami? Jivoyga, taroziga. Men 73 dan oling dedim, mehmonlar 72 dan so'raydi. Men 73 dan oling debdi. Nima? Bir mana aytganimni qil. Nima deysiz? 72 dan sen shunda yuzingga qara aytib. Yo, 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 yo akajon, yo jon aka. Va, beringni. Men sotib olganman. Shirka. Men sotib oldim aka. Oldingmi? Oldim aka. Tomibdimi? Ikkita shirin borda aka. Yo, yo, 600 ming foyda qilyapman aka. Tomibdimi? Ey, borku. La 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 bo'lmasa, men olgan olib chiq. Aka, yo, yo, jon aka. Kamermen 72 dan aka, men qaytib beraman aka. Sotib oldim o'zim aka. Mana. Bu o'rtada dagor bo'lgan ekan akalar. Shuning uchun bo'ladi, ko'rsatmay qo'ya qolamiz. Ket 72 dan. Aka, narxlarni bilsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamadingizmi aka? Berilmaganini ayting faqat. Hozir 18 million 600 ga bermayapman. Bir joyda, necha puldan, donaga necha puldan tushadi? 4 million 630 mingdan. 46 dan. Barakasini bersin aka. Tish buzgan ha? Hali tish buzmagani ham bor. Barakasini bersin aka. Rahmat. Nima bo'lyapti? Usta, assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchadan? 45,5. 45,5 dan. Qo'zi qo'chqor hammasi. Hammasi qo'zi qo'chqor 45,5 dan baraka bo'ldi. Barakasini beraversin. Xo'p, akalar tezlashamiz. Mana shuni yorib o'tamiz, to'g'riga qo'zilarni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, xurmaydi. Aka necha puldan qildi bo'ladi? Assalomu alaykum. Amakijon, boy aka 6 million. 6 milliondan qildimi? Bermadingizmi? Voy. Voy. Qo'chqorlarim bular? Sog'liq. Sog'liqlarmi? Ha, shunday deydi-da. Men qo'chqorlar qatoridan bu betga o'tib olib adashibman. Bo'g'oz hammasi. Bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin. 6 milliondan akalar sog'liqlar. Tug'ishiga oz qoldi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Usta nima bo'lyapti narxlar? Assalomu alaykum. Yaxshimiz. To'rdan so'rayapti bir joyda. To'rdan bir joyda. Qo'chqorchalarning bari? Uch qo'chqor. O'zi qo'chqorlar to'rdan bir joyda. Barakasini beraversin. Bular kimdan ekan bular? Assalomu alaykum aka. Yaxshimi? Sizdanmi? Egasi kim aka? Egasi. Sizdanmi aka? Yaxshimisiz? Nima bo'lasiz? Qo'chqorchalarmi? Yashang, yashang. Qanchadan qildi bermadingiz? Quloqlari bus-butun. Bermaganingizni ayting. Noyabr, dekabr qo'ydilar aka. Bermagan narxingizni ayting aka. 38 dan qilyapti erkaklar. 38 dan erkaklardi. Urg'ochisi ham bormi? Bitta bor ana. Hozir hammasini palon narsasi bor deb maqtayotgandingiz-ku. Yo'q, bolalar ortga o'tashdi. Ayt aka. 38 dan qildim aka. Nima bermadingiz aka? Yaxshi qilibdi-ku 38 dan. O'zini ham qo'ying, o'zini ham. Amaki assalomu alaykum. Ya, ya, o'zlariga mumkin emas. Amaki qarang, 38 dan qildi debdilar. Bermadim dedilar. Yaxshi so'rabdi 38 dan. Qo'chqorda bu, kelajagi bor bular. Ber, ber. Ber. Bir yerda. Ha, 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 o'shada. Kelajak qassobxona. Yo'q, shuncha bo'ladi, tanadek bo'ladi bu ta'mida. Aka, o'zingiz ehtiyot qiling, salomat bo'ling. Charchamang. Bo'ldi, barakasini bersin. Nima bo'ldi ukam? Bularga 33 qilyapti. 33,5 dan. Qo'chqorchalarmi? 33,5 dan qo'chqorchalar. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. Rahmat. Mana yerda xonalardan so'rab ketaylik, mana bu yerdan. Assalomu alaykum, hormanglar. Nechta erkak, nechta urg'ochi? 14 ta erkak, ikkita urg'ochi. 14 ta erkak, qolgani ikkitasi urg'ochi. Nech puldan bir joyda? 3,5 dan. 3,5 dan. So'rab turibsizmi? Yo, so'rayaptimi bozor? Bozor so'rayapti. 3,5 dan bermadingiz. 3,5 dan bozor so'ragan yo'q. Quyuq, suyuq ichida akalar. Mana endi bir 6 tasi katta ekan, qolgani kichkina ekan. Akam, akam 36 dan devordi. Buyog'i mayda, uyog'i katta ekanda. Ular kattalarini aytayapti-da. Ha, maydalarini necha so'rashdi? 5 ta kattasini 36 dan qildi. 3 milliondan qilyapti, 6 ta qo'chqor. 6 ta qo'chqorchalarni buyog'ini kichkinalarida 3 milliondan. Men quyuq suyuq aytibdilarmi deb uyog'dan bu yoqqa o'tsam 2 xilda. O bitdan qarasangiz hammasi bir xil ko'rinar ekan lekin. Barakasini bersin akam. Charchamang, charchamang. Xo'sh. Nima bular aka, ona bolalarmi bular yo yakka yakkami hammasi? Ona bola. Necha pul so'rashdi? 5,5 ha? Yashang. Onasi nima ekan tishi? Panja qo'y, rahmat. Akam, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha? Kecha qo'y yaxshi bo'ldi. Qaysi edi? Kecha qo'za qo'chqor yurdi bitta. Ha, aka. Bolangizga. Ha, men yo'q, toshdan hali men borganim, aka, boralganim yo'q. Boralganim yo'q. Necha kilo chiqdi, nima qildi, unisini umuman bilganim yo'q, aka. Baraka topgan, yaxshi. Ha, shunday aka. Barakasi bersin, yaxshilik kunlar aka. 1 kilo, 2 kilo bilan bandasi to'yarmidi? Salomat bo'ling aka. Assalomu alaykum. Boy aka, yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Bari sizdanmi? Nechta? 15 ta qo'y bor. 15 ta. Sog'liqlarmi bari? Ha, sog'liq. Ha, qachon tug'a? Endi Nima deysiz? Assalomu alaykum. Bir oyda tug'adi. Ha, endi o'sha plyus minusini ayta qolingda endi. Voy. Necha puldan bermaganingizni ayting. Qarang, amaki, amaki shoshmang. Voy, endi narx aytib qo'yingiz. Qarang. Ana bu 200 ming, 300 ming nechta qimmat aytgani foydasi yo'q. To'g'risida. Bizdan ko'rib aka endi ana bo'lyapti, savdo bo'lib turib bozorda bizdan ko'rib keladi. Men unaqa maqtanish niyatim yo'qki, shunchaki narxni nechta oshirgani foydasi yo'q demoqchiman. Qanchadan bermadingiz? 5 dan kam bor deb turibmiz. Xo'p, qancha qildi bozor? Bermaganingiz? 48 dan 49 dan so'rayapti. 48 dan 49 dan so'ragan bor. 5,5 dan egalari so'rab turibdi, 48 dan 49 dan so'raganlar bor. Yo'q, akani boyla chiqqisi kelmaydi videoga. Boyla, boyla, boyla. Yo'q, o'zi yonma. Bosoring aka. Charchamang, charchamang. Nima bo'ldi ukajonim, necha pul so'radi? 5 dan, 5 dan har biriga. Onalar tishi nima? Panja. Bolalar qo'chqorchami? Urg'ochi. Barakasini bersin. Assalomu alaykum akam, yaxshimisiz? Ona bolalar 71 qilyapti. Qanchadan? 71 qilyapti. 71. Ona bolani qaysi? Onasi qaysi? Ha, bu onasi, ha? Bu onasi, bu bolasi. 71. 1 million 100 ming so'm. Olganicha. Mana uni 6,5 qilyapti. 6,5. Tug'adimi bu? 15 kunda tug'adi. 15 kunda plyus minusi bilan. Ha, 15 kun plyus. Yashang. Buni 6. Ha, mana uni 5 million. Bunisi 5 million. Bu ham tug'adimi? Yo'q, bu ilk yillik. Bu qo'chqormi? Yo'q, ilk yillik. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, endi qo'chqorga endi keladi bu. Bo'ldi. Barakasini bersin akam. Salomat bo'ling. Xo'sh, yakka-yakkani ko'rsatgandan bir xil foydasi yo'q deyishadi. Ya'ni ko'rsataveramiz xudo xolasa. Assalomu alaykum ukajonim. Nima bular? To'qli qo'chqor? Sog'liq bo'g'az. Qanchadan? Ikkitasini 6, 3 dan qilyapti, narisini 4 qilyapti. Unisini 4 qilyapti. Hali tug'maganmi bir marta ham? 3 tadan tug'gan. 3 tadan tuqqan. Barakasini bersin, charchamanglar. Aka, ona bolalar nechi pul? Ona bola. Nechi pul akam? 6 million 5 million 5 million 700 dan qilib ketdi, bermadingiz. Tishi nima onani? Chori. Chori. Bola qo'chqorchami? Urg'ochi. Yashang. Aka, bunisi nechi pul? 6 million 200 qilyapti. 6 million 200. Bola nima ekan? Qo'chqorcha. Onasi tishichi? Chori. Chori. Barakasini bersin aka. Rahmat, charchamanglar. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rmanglar boy akalar. Nechi puldan ekan? Keling. Ona bolam bari. Baringlar bola. Aha, nechi pul? Bermaganingiz ayting mana. Mana buni yoshi kattaroq. Yoshi katta, xo'p. 5 million qilyapti. 5 million bermadingiz. Bola nima bola? Bola urg'ochi. Urg'ochi. Qolganichi? Bular birinchi tug'ishku 6. Birinchi tug'ishi 6 dan. Bolalari urg'ochi bular ekan. Urg'ochi. Bo'ldi, barakasini bersin. Bu yer qo'shqorlar hamma zaxlab ketgan, ha? Ko'plar urg'ochida. Barakasini bersin, charchamanglar. Charchamanglar. Baraka bo'ldi, baraka bo'ldi. Nechtasi amakijon? Assalomu alaykum. Nech puldan? 14 bo'ldi. 14. Uchtasi 14. Qachon tug'adi xudo xolasa bular? May. Mayga. Barakasini. Ha, Instagramda ko'rib turaman. Barakasini bersin, rahmat aka. Qolgani nima bo'lyapti? 4,5 qilyapti. Bir joyda. Tishi nima qolganlar? Chori. Chori. Barakasini bersin. 4,5 dan bir joyda chori. Ona bola so'raganlarga ketdi yana. Akam nech pulda qildi ona bolani? 9 9,5. Egiz ha bolalar. Bolalar nima? Qo'chqorchami? Bittasi urg'ochi, bittasi onani tishichi. 3-chi tug'ishi. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. 3-chi tug'ishi egiz 9 million. Akalar nima bo'lyapti bular? Assalomu alaykum. Egasi amaki sizdanmi? Egasi ketdi. Ana amaki qo'llar ishlatibdilar, yo'q dedilar. Barakasini bersin, charchamang. Narxini bilsak bo'ldi deydi. Assalomu alaykum otaxon. Bolalar yakkami? Nech pul? Bermaganingiz. 6,5. 6,5 ga bermadingiz. Bolasi nima? Urg'ochi. Hozir aka, hozir. Voy, qo'yda odam ko'p. Ana baqir chaqir. Baribir ana bo'ladi, tushunmovchiliklar. Assalomu alaykum, hormanglar. O'zlaring ko'rsatmayman. Bexijolat turaveringlar akalar. Nima bo'lyapti savdosi? O'sha bolani o'zini ham oling. Yo'q, yo'q, o'zlariga mumkin emas. Aka? Yo'q, yo'q, o'zlariga mumkin emas. Ha, yo'q. Nima bo'lyapti aka narxlar? Narxi. Narxlari yaxshi bo'lyapti aka. Bermayotgan narxingizni ayting akam. Meniki, men. Siznikimi? Men akam bilan gaplashyapman. Yo'q, yo'q aka, o'zlariga mumkin emas. Yo'q. Nima bo'lyapti aka narx? 3,5 dan qilyapti. 3,5 dan qilyapti. Bermayapsiz. Nima bular? Urg'ochi, qo'chqorcha? Urg'ochi. Hammasi, yashang. Bu to'qlimi bular hozir shunda? To'qli. 3,5 milliondan akalar to'qli. Ha, qo'ldi xayr. Bosing, bosing. Akam ham lekin. Bering aka. Pahlavonday akam. Men savdo qilmadim. Barakasini bersin. Amaki assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bardamisiz? Tinchmisiz? Nima olib chiqdingiz bugun? Sog'liqlar. Yashang. Qachon tug'adi xudo xolasa bular? Aprelga o'tib tug'adi. Aprelga o'tib tug'adi. Narxi nech pul? Berilmagani. 5 milliondan berilmadi. 5 milliondan yo'q. Yashang. Barakasini bersin. Tishi nima dedingiz? Tishini? 1 yosh qo'zilar, 1 yosh. 1 yosh qo'zilar. Bo'ldi. Birinchi tug'ishi bo'ladi shunda. Barakasini bersin amaki, rahmat. Nima qildi buni usta? 51 dan. Qachon tug'adi bular? Mart oxiri aprel. Barakasini bersin. Beg'daman, beg'daman. Assalomu alaykum. Akam yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bardamisiz? Nima bo'lyapti narxlar? Narxlarni ayting. 6,5. 6,5 dan olindimi? Sotilyapti. Sotilyapti. 6,5 dan, ha? 6,5 dan. Onalar tishi nima? 3-chi bolalari. Barakasini bersin. Bu. Xo'sh, davom etamiz akam. Nechta qo'shdi? Assalomu alaykum. 7 so'rayapti. 7 million bir joyda. 3,5 dan. Qo'chqorchalarmi? Qo'chqorchalar. Qo'chqorchalar 3,5 dan 7 million bir joyda. Barakasi bersin. Ona bolami aka? Ha? Yakka yakkami? Aka nech puldan olindi? Bitta quyuq suyug'ini aytib yuboring. 32 dan. 32 dan qo'chqorchalar, ha? Aha. Mana bu yog'i uchalasi 8 million. Uchalasi 8 million. Qo'chqorcha u ham. Yo'q, urg'ochi. Barakasini bersin, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'liqlaringiz yaxshi. Nech puldan qilib oldingiz? 3 milliondan. Qo'chqorchalarmi? Qo'chqorchalar 3 milliondan. Charchamang. Nech puldan qildi? Assalomu alaykum. Ko'rmanglar. Qanchadan akam? Berilmaganini ayting. Berilmagan bir joyda 9 million 200 million. 9 million 200 qildi bir joyda, ha? Donaga nech puldan tushadi? Qo'chqorchalarmi? Qo'chqorchalarmi? Bitta sog'liq bor, uchtasi qo'chqorcha, 23 akalar plyus minusiga. Aka rahmat. Jizzax chorva bozori yozsangiz chiqadi. Assalomu alaykum amaki. Aka yaxshimisiz? Nech puldan bermadingiz? Bermaganingiz. Qo'chqorchami bari? Ha? Nima deysiz? Urg'ochimi? Ha, to'qlishalar, ha? To'qlishalar 29 dan bir joyda. 29 dan bir joyda. Nech pul qildi? Assalomu alaykum. Bermaganingiz. Bermaganim 58 qildi. 58 5 million 800 ga. Ikkalasini bir joyda, ha? Urg'ochimi? Ikkalasi ham urg'ochi. Barakasini bersin. Aka, yakka o'zimi yo'q, ona bo'lami? Yakka o'zi. Yakka o'zi yashang. Nech pul nima bo'lyapti? Urg'ochi 850. Qaysi urg'ochi? Bunisi urg'ochi 850 ga yo'q. Burchi? Erkak 14 ga yo'q. Erkak 14 ga yo'q. Voy, barakasini bersin, barakasini bersin. Rahmat akam, charchamang. Nech pul qilishdi? Assalomu alaykum. Nech pul qilishdi? Charchamadingizmi? Tinchmisiz? Rahmat, sherdami? Nech pul qilishdi? 5 million qilyapti. 5 million. Qo'chqorchalarmi ikkalasi ham? Bittasi urg'ochi, bittasi erkak. Barakasini bersin. Charchamanglar. Nech pul qilishdi yigitlar? Assalomu alaykum. Sizdanmi? Bizdan. Nech pul? 10.5 qildi bermadi. Bir joyda. Bir joyda. 2 million qanchadan ham tushyapti? 2 million 500 qanchadan ham tushadi? Salqim 600. Nima, urg'ochi erkak? Qo'chqor. Qo'chqorcha, hammasi qo'chqorcha. Barakasini bersin. 26 ga bormaydi akalar. 10 million 500 ming. Endi mana buni qaranglar. Egasi kimdan akam? Assalomu alaykum. Shapkali akam bilan gaplashaman. Akam o'zi kulib qo'yadi. Bilamizlar? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Egasi bu akammi? Hozir. Oldingizmi aka? Nech pul? 3 million 200. Sog'liqchalarmi bular? Yo'q, qarab. To'qla. Barakasini bersin. Aka nech pul? Assalomu alaykum. O'zingiz ko'rsatmayman. Hozir aka sher. Bir minut. Qo'chqorcha urg'ochi erkak? Aralash. Aralash, ha? 50-50. 3 milliondan deysizmi? Berilmagan, ha? Yo'q, endi savdo qilishadi. Qancha qildi bozor? Bozor. 22 so'rashdimi? 24 dan bermadi. 24 dan bir joyda. Barakasini bersin. Qo'zi sezon boshlandi degan bo'lar xudo xolasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Nima bo'ldi? Olindimi? Reklama qilib oling. Ha, yashang. Nima bu aka? Erkak urg'ochi? Erkak. Qanchaga bermadingiz? 28 ga yo'q. Bo'ldi, barakasini bersin. Charchamanglar, o'zlaring tinchmisizlar? Assalomu alaykum. Ichkari kimdan ekan akalar? Olavering aka. Yo'q, egasi kim? Egasi Xolajon, sizdanmi? Assalomu alaykum. Olindimi bular, sotilyaptimi? Bular olindi. Olindi. Nech puldan? 46 million bo'ldi aka, 15 tasi ko'tida, kallasida kraskasi borlar. Ha, 15 ta dona? Qo'zilar. Ha, qo'zini o'zi olindi, ha, qo'zi. Ha, 46 million dedingizmi? Ha, shunday. 15 ta qo'zi 46 million. 15 ta qo'zi akalar mana. Tagida ana kallasi, kraskasi borlar mana, ko'rindimi? Barakasini bersin, bular kimdan? Bizdan. Nima bular aka, sotildimi, olindimi? Yo'q, olinyapti. Olinyapti, xudo xolasa. Nech puldan nima bo'lyapti? 5 milliondan 6 milliongacha. 5 milliondan 6 millionga yashang. Bular tug'adan xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Bo'ldi, barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Kanaldanmi? Jizzax chorva bozoriga yozsangiz chiqadi aka. Hop, mana bu yerda yakka-yakkalar bor. Mana shularni ko'rsataylik, keyin ularga o'tamiz. Aka, nech pul bular berilmagani? 1 million 300 ming qildi. 1 million 300. Erkak urg'ochi? Erkak. Qolganichi? Qolgani 13, 14. 13, 14. Erkak urg'ochi aralash. Qo'chqorchami bu? Bu 18. Barakasini bersin, yetimchalar. Mana akam bu yerda. Ey aka, mana 18 og'iz akangdan nima kerak bor? Nech puldan qildingiz? Assalomu alaykum. 5 million qildim. Bir joyda 2 ta, 4 ta, 5 ta nima bu? Erkak urg'ochi? Urg'ochi hammasi bir joyda 1 milliondan. Barakasini bersin, barakasini bersin. Bari urg'ochi. Rahmat, charchamanglar. Aka, nech pul? 1.5dan deyapman aka. Qo'chqorchalarmi? Urg'ochi. 1.5dan urg'ochilar. Rahmat akam, charchamang. Nima bo'ldi akaginam? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Uzr, bardamisiz? Nech puldan bermadingiz? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Urg'ochi. Barakasini. Taka ayting. Endi yomonlashmasi, mana ulardan ko'ra bu ma'qul deb o'ylayman-da. Ha, mana o'lib qolsa, o'lib qolsa nima bo'lar? Endi boqishga ishonayotganlar oladi baribir buni ham. Salomat bo'ling aka, o'zingiz ehtiyot qiling. Assalomu alaykum. Egasi kim ekan, egasi? Egasi ham Aka, nima bo'lyapti bu? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamadingizmi? 1 million 650 million bu aka so'rayapti. 1 million 650 dan. Qo'chqorchalarmi? 10 ta. Ikkovimizni ham ko'rsat, bir oyog'iga qo'yib. Qo'chqorchami aka? 4 tasi qo'chqor, 4 tasi qo'chqor, 6 tasi urg'ochi. Barakasini bersin. Charchamanglar, rahmat. Salomat bo'ling. Moshin bozorga endimi? Endi xudo xolasa aka, nima bo'lyapti akam? Assalomu alaykum. Charchamadingizmi aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Nech puldan qildi? 25 dan bir joyda so'raydi. 4 ta erkagini 26 dan so'raydi. Hozir 5 ta berdi. 5 ta bitta. 25 dan bir joyda. Quyuq suyug'i. Qo'chqorlar o'zini 26 dan. Bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin aka. Rahmat. Aka, nima bo'ldi bular narxi? Assalomu alaykum. Kim bilan gaplashamiz? Siz bilanmi? Yaxshimisiz? To'qlilarmi bular? To'qlilar. Yashang, nechta? Bu yerda 10 ta bor. Yo'q, o'zlariga mumkin emas aka. 10 ta bor. Nech puldan? 36,5 37 dan so'rayapti aka. Bermadingiz? Yo'q. Bo'g'oz aka. Bo'g'ozmi? Ha, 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 ha. Birinchi tug'ishi bo'ladi, ha? Birinchi tug'ishi. Ana shu birinchi tug'ishiga odamlar ikkilanadi-da. Unisi bor. Yaxshi aka, hammasi sog'. Bo'ldi, barakasini bersin aka. To'g'rimi? Aka, nech pulga baraka bo'ldi? 2 million, 4 million 700. Qo'chqorchami? Bo'ldi, sog'liq 4 million 700 ga. Bir joyda mana. Nechi puldan qildi amakijonim? Assalomu alaykum. 39 dan qilyapti aka. Sog'liqlarmi? Sog'liq. Yashang. Tug'adimi? Qo'chqor yurgan, qochgan. Qo'chqor. Ha, unisi hali noma'lum. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Barakasi bersin. 39 ha? Rahmat, charchamang. Aka, katta rahmat, o'tib ketayman. Aka, nechi pul? Assalomu alaykum. Qo'chqor, urg'ochi, erkak barisi. Yashang. Nechta dona? 7 ta. Nechi puldan bermadingiz? Bermaganingizni ayting faqat. 27 dan bermadim. 27 dan yo'q. 27 dan yo'q. Barakasini bersin. Rahmat akam, salomat bo'ling. Akalar, nima bo'ldi договор? Assalomu alaykum. Charchamadik. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? 430 mingdan sotildi. Sotildimi? Nima bular? Erkak urg'ochi? 4 ta erkak, 4 ta. Menga bunaqa anov yozib ber. Nima chiqdi? Urg'ochi. Jizzax chorva yozing chiqadi aka. Salomiddin aka, qo'zilang sotildi. Ha, Telegramda yozib yuboring, menga tashlab beraman sizga. Linkini. Jizzax chorva bozori yozsangiz chiqadi lekin 95 940 95 ni 940 45 44 44. Ha, telefon hozir aka polyotda, Telegramda yozaverasiz. Endi aka xudo xolasa. Assalomu alaykum akam, yaxshimisiz? Nechta bor? 7 ta. 7 ta. Urg'ochim bari. Yashang. Nech puldan bermaganingiz? 34 dan. 34 dan yo'q. 34 dan yo'q. Mana sizga. Barakasini bersin akam. Salomat bo'ling. Oy, ichkilar nima bo'lyapti? Assalomu alaykum. 2 million 300. Nima bu? Erkak urg'ochi? Bo'g'oz, bo'g'oz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 2 million 300 ming. Yashang, yashang, charchamang, rahmat. Bunisichi, bunisi? 2 million 200 qilyapti. 2 million 200 ming. Mana 2 million 200 mingga dogovor. Bu ham bo'g'oz, ha? Bo'g'oz. Xo'p, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Nima bo'lyapti, yigitlar? Mana ulog'imga 875 mingga debdilar. Ha. 1 million so'm bering dedim aka. Ha, barakasini bersin, barakasini. Bular kimdan? Amaki sizdanmi? Bular nechi pul? Bular oldik. Nechi pulga? Barakasini bersin. Urg'ochimi? Urg'ochi. Barakasini bersin. Urg'ochi ikkita 3 million bo'g'oz. Aka nechi pul? Assalomu alaykum. Bermaganingiz. 1.5 million. Urg'ochi, ha? Erkak, taka. Bo'ldi, barakasini bersin. Salomat bo'linglar, rahmat. Amaki ona bola nechi pul? Assalomu alaykum. Bardammisiz? Ona bola nechi pul? 2.75. 2. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 16.5, 16.5, 17. Unisichi taka, unisi nechi pul so'radi? 11 so'rayapti mana. 15. Bo'ldi, barakasini bersin. Salomat bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum. Hozir akaginam assalomu alaykum aka. Nima bo'lyapti narxlar? Assalomu alaykum. Narxlar nima bo'lyapti akam? Ha, takami? Takamini taka 3 million, bu ham 3 million. Hammasi bir joyda 3 milliondanmi? Yo'q, bunga 2 berdi. Bundan 2, ha. Mana bu 16 berdi. 16. Yo'q. Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin, salomat bo'linglar. Aka nima bo'ldi narxi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Ozod aka. Charchamadingizmi? Rahmat aka. 18 so'rayapti, bo'g'oz. Bo'g'oz. Yashang, unisichi? Buni 13 so'rayapti aka. Takami? Yo'q, qisir. Bu qisir. Bo'ldi, bo'ldi. Qancha 18 ga 13. 18 ga 13 aka. Bo'ldi. Adres qayerda? Zomin. Charchamang, salomat bo'ling aka, rahmat. Assalomu alaykum. Ana 4 ta 5 ta ichki ko'rsanglar, akalar ketamiz shu bilan. Chunki o'zimiz ham bugun tirikchilik bor. Tirikchiligimizga bo'lsin. Takami? Nechi pul? 3 million so'm. Taka 3 million so'mga yo'q. Barakasini bersin, rahmat. Qo'y ko'p, qo'y ko'p. O pulni keyin o pulni aytgandan keyin berish bor deng. Assalomu alaykum. Nechi pul? Qaysi birini qilyapsiz? Nechi pulga aka? 1 million 70 ming. Urg'ochimi? Yo'q. Taka. Bo'g'oz. Ha, bo'ldi. 1 million 70 ming. Rahmat aka, salomat bo'linglar. Aka nechi pul qildi? Assalomu alaykum. Qachon Holat yaxshimi? Aka soqol o'syapti shu narsani. Yo, mayli, o'zi ko'rsatib berib, narxini siz ketardim. Bermaganingiz. 52 ham 3 million. Bo'ldi, aka, o'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat. Voy, akalar nima qo'rqishadi? Bolasi urg'ochimi erkak? Ona bolalar nechi pul bo'lyapti akam? Yo'qdanmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz ko'ryapmiz. Mayli, mayli, mayli aka, rahmat. Endi biz ham mana o'zimiz boshqa tirikchilik borda kecha ulgurmay qoldik. Kecha o'zimiz qarindosh borda aka. Nima bo'lyapti akam? Ichkilar. 2 million 50 mingdan dini bo'ladi ichkilar. 2 million 50 mingdan ona bolalar. Yashang, bolalari nima? Irg'achi bolalar. Irg'ochi. Barakasini bersa rahmat. Salozini sotsin bularga ayting. Endi nima deysiz aka? Ey, aka, qo'lingizda pulingiz bo'lib siz aro qila olmaysiz. Biz nima deymiz hozir? Barakasini bersin, o'zlari ehtiyot qilinglar. Ha, yo'q debdilar-ku. Bo'ldi, akalar, tugatamiz, ketamiz endi xudo xolasa. Chunki o'zimizda ham tirikchiligimiz bor, ilojimiz yo'q. Bugun Zakazimiz bor, ya'ni mebelda biz bilayotganlar bu, bilmayotganlar bu. Agar bilmayotgan bo'lsalaring, mebel kanali Jizzax mebellar yozsangiz, men chiqib kelaman, xudo xohlasa, u yoqda ham, u tarafga ham o'tib подписка qilib qo'ysalaring, xudo xohlasa, xursand bo'lamiz. Salomat bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar.